Assalamu alaykum do'stlar. Kechlikinglar xayrli bo'lsin. Bugun biz birlikda Adil Abdurahmon tag'a fanni hikoyalaridan Pushaymon degan hikoyani anglamdik. Undaqda umoqlarimning quliqi menda bo'lsin-a. Hikoya Pushaymon. Mushkiq o'zini tuzash doktorxonasi qurib, tezla ronaq tepib ketdi. O'rdak qiz do'stlarining o'zini tuzayotganligini ko'rib, havaslanib o'tirolmay qoldi. Mening putlarim nimandaq sat, hamma palokatchilik ashu yalpoq panjalarimda nima uchun uni kestirib etmayman? O'rdak qiz shularni xiyoldan o'tkazdi-da, udul mushuk iyiqning qiyshig'i berib, put panjalarini kesib etishni talab qildi. Dastlabda mushuk iyiq unimidi, biroq o'rdak qiz baq yelinib turib olg'ashqa, noiloj uning panjalarini kesib qo'ydi. O'rdak qiz shodliqqa to'lgan holda uyga qaytdi. Yo'lda uningga Saqa qush yo'liqdi. Saqa qush o'rdak qizning put panjini kestirib o'tganligini ko'rib, uningga bakmi havas qilib, "Men bu kelimdagi po'qoqdek sanqilab turgan sat xaltamni oldirib o'tmayman-mu?" deb o'yladi ichida. Shunday qilib, Saqa qushmi mushuk iyiqning qishig'i berib, tomiqining ostidagi xaltasini oldirib o'tdi. Pil o'rdak qiz bilan Saqa qushning ilgirkidan chiroyli bo'lib qolganligini ko'rib, uning husn tuzatkisi kelib qoldi. Garchi uzun xartumi uning yaramli quroli bo'lsa-mu, biroq Pil uni bak uzun his qilib, kestirib sal qisqartib olmoqchi bo'ldi. Shunday qilib, Pilmu mushuk iyiqning qishig'i berib, xartumining yerimini kestirib o'tdi. O'zini tuzatgan bu uchaylan endi bizdan chiroyli hech kim yo'q deb xushalliqdan bir mahal o'zlarini qo'ydigan joy topolmay qoldi. Ammo oradan bir necha kun o'tmayla ularning qopqi silinib ruhi tushib ketdi. Chunki o'rdak qiz put panja kesib etilgachga suv uzalmadi. Saqa qush xaltasi bo'lmaganlikdan beliq tutolmay och qoldi. Pilning ahvoli texmi qiyinlashdi. U xartumining yerimi kesib etilgachga suv icholmay to'la egilaverib, beli chim bo'lib ketdi. Tomiqi qurib, ko'zlaridan o't yenishga boshladi. Ular pushaymonni oldiganga qacha topolmay qoldi. Chunki ular qari o'laji go'zallik talashib, tenidagi qimmatlik a'zosidan ayrilib qolgan edi. Umoqlarim, hikoyadagi o'rdak qiz Saqa qush va Pilning go'zallik talashib, tenidagi qimmatlik a'zosidan ayrilib qolganligi bizni haqiqatan afsuslantiradi. Mayli odam bo'lsin, hayvonot bo'lsin, bu dunyodagi jimi jonliqlar o'ziga xos yaralgan. Shuning uchun biz bulardan ibrat elib, mening u yarim soat, bu yarim soat, men do'stim sizlarlardek chiroyli ham aqlli emas, ansardek kelishgan ham botir emas degandek gaplarni qilmay, o'zimizni haqqa selishtirmay, o'zimizga ishonib, men hammadan chiroyli, hammadan aqlli, hammadan botir deb yashaylik, ha? Undaqda umoqlarim, oxirida dillanlar xatanglarga agishib, tuvandagi balalar qo'shqini o'ginilinglarchi. Balalar qo'shqi mana bir chechak. Oq lo'nqida ko'k chechak, ko'k lo'nqida oq chechak. Kitob tizgan o'yimga to'shib ketdi gul chechak. Akam bergan oq chechak, hadam bergan ko'k chechak. Bayram kuni hammaylan tutar menga gul chechak. Anam deydi o'xshaysiz, sizmi xuddi chechakka, xushbo'y yashnab ichiling, yetayli biz tilakka. Kech bo'lib ketibdi umoqlarim, amiz bugun baldir uxlanglar, ha? Tatliq tushlar sizlarga bo'lsin.